Ona, Ushla. Nima bu, bombami? Sovuq tushdi, bo'xchalarni ochyapmiz. Ona, akamga gap ta'sir qilmaydi, sovuq nima bo'libdi? Bor, kiy, ko'tingga kiy. Biron maza qilaman, o'sha pul topib olsam. Muncha sassiq. Ey, namiqqan bular. Ukamni ham oyog'i namiqqanmi? Ukangniki натуральный sassiq. Sassiq emas u. Носки ngni itni uyiga tashlasa, it o'ladi sassiqligidan. Ertaga mana kurtka olamizmi, ona? Olamiz, bolam, olamiz. Yappa yangi. Shu yil shuni kiygin, keyingi yil olib beraman. Yes. Endi menga kurtka olib berasiz. Ona, manga вообще kichkina bu. Keyingi yil akamga kichkina bo'lsa, man kiyamanmi? Ye, kallangga kallam. Ulam, o'tgan yilgi kurtkang qani? O'zingda aytib balo bormi? Ona, bu puti jirtilib ketdi. Kiymayman men buni. Замок i yirtilgan bo'lsa ham kiyasan. Qoparma, bar olib bermasa ekanlar. Ana bip binoyiday turibdi. Bu ham senga, ushla. O, mana, как раз mana hammasi senga loyiq bo'lib qolibdi, ulim. E, jonimga tegib ketdi eski kiyim kiyish. Hech bo'lmasa qishga bir yangi носки olib beringizlar. Senga yangi tugul, eskisini ham olib bermayman. Oldin oyog'ingni juv, sassiq. E, как раз mana, o'g'lim, bir payin topsang bo'ldi, ushla. Bugun sen ovqat qilmay qo'y, o'zim qilaman, xo'p? Ura! Mana sasigan, namiqqan kirlarni juvasan. Singlim, charchamadingmi mabodo? Yo'q. Ham choponni ham yuvib bermasa.